Yaxshimisiz? Yaxshi, Sitora. O'zing qalaysan? Yaxshimisan? Oyog'ingiz yaxshi bo'lib qoldimi? Ha, ko'rib turganingdek yuribman. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Aydapam yaxshimilar? Yaxshilar, yuribdilar. O'zinglar tinchmi? Tinch. Xo'sh, mana. Keliningni olib keluvdim. Bilasiz ayolingizmi? Aziz aka, pora berish, aldash jinoiy ishligini bilasiz a? Bilaman. Endi men jinoyatga qo'l urmoqchi emasman. Aldamoqchi emasman. Kelinoyim ham jinoyatchi bo'lib qolmasinlar. Mashitga pora qo'ydilar-de. Xo'jayinimga homilador deb aldang dedilar. Nima deganingiz bu, voy? Yo'q, e. Bo'lmagan gap. Aziz aka, meni kechiring. To'g'risini aytaymi? Bu hammasi sizni sevganim uchun. Aziz aka, men sizga o'g'il tug'ib beraman. Yettita o'g'il tug'ib beraman. Ra'no tug'ib Ey! bermagan-ku. Yetar. Nima keragi bor shu teatrni?